Qonunda berilmagan qo'sh xotinga jazolar, qo'sh xotinlikning o'zi unga oliy jazolar. Chidash kerak barini, tomirida o'z qoning, ikki xotin o'rtasida chiqib ketadi joning. Garchi eskilar bunga ruxsat berishgan, ammo ogoh etib ketishgan, bunda ko'pdir muammo. Bir kun janjalli uyda fayz qochadi 40 kecha, ming yilday qiyin o'tar, aytib qo'yay bir kecha. Ming yilday qiyin o'tar, aytib qo'yay bir kecha. Ikkita xotin olguncha, ikkita tovuq olsangchi, har kun zahar yutguncha, har kun tuxum yutsangchi. Yemagani ortida, oldidadir yegani, kundoshni ko'tarolmas sira xotin degani. Hech narsa qilolmaysan, xotining ming'irlasa, qo'rqib ranging o'chadi, telefoning jiringlasa. Adashtirmay deb qo'rqib, oh ketasan qiynalib, chaqirasan ikkisin ismini ham o'ylanib. Qonunda berilmagan qo'sh xotinga jazolar, qo'sh xotinlikning o'zi unga oliy jazolar. Chidash kerak barini, tomirida o'z qoning, ikki xotin o'rtasida chiqib ketadi joning. Garchi eskilar bunga ruxsat berishgan, ammo ogoh etib ketishgan, bunda ko'pdir muammo. Bir kun janjalli uyda fayz qochadi 40 kecha, ming yilday qiyin o'tar, aytib qo'yay bir kecha. Ming yilday qiyin o'tar, aytib qo'yay bir kecha.